Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tababat ixlosmandlari, Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Inshaalloh so'nggi darsimiz. Bugun 13-avgust 2021 yil juma kuni. O'tgan ikki darsda yuqumli kasalliklar haqida so'z yuritdik, chechak va qizamiq haqida. Bugungi so'nggi kasallikning nomi bu suv chechak. Rus tilida vitrianka yoki vitriana ospa deyiladi. Suv chechak chechak bilan qizamiqning orasida turadi deydi muallif. Ya'ni darajasi jihatidan bo'lish kerak, shu ikki oldin aytib o'tilgan yuqumli kasalliklarning orasidadir. Uni davolash jarayonida suyuqliklarning, xiltlarning yaxshi kechishini ta'minlash juda muhimdir. Shuningdek, kasallikni qondan chiqarib yuborishda qon chiqarish, hijoma, fast va boshqa usullardan foydalanish kerak bo'ladi. Shularning yordamida kasallikni chiqarib yuborish kerak ekan. Demak, mana hozirda hijoma usullari bor. Hijoma orqali qonni chiqarib tashlash foydali ekan bu kasallikda. Tajribadan demak o'tgan ekanki, muallif shu narsani yozmoqdalar. Oldingi darsda aytib o'tdik, misol uchun qizamiqning kasallikning mohiyati qonda deyilgandi. Mana bu yerda aytilyaptiki, kasallikni qondan hijoma orqali chiqarib yuborish kerak. Bemor demak uzum va anor sharbatini iste'mol qilish kerak, ichish kerak. Shuningdek, u no'xat va ismaloq iste'mol qilish kerak. Hamda sutli bo'tqani iste'mol qilish kerak. Odatda unga bodom qo'shiladi. Bundan tashqari bemor arpa demak damlamasi yoki qaynatmasini ichadi. Unga ham bodom moyi aralashgan bo'ladi, qo'shiladi. Bemorning demak ko'ziga tashnich asosida tomchi, ko'z tomchisi buyuriladi. Unga qora rang qo'shilgan bo'ladi. Endi bu yerda qora rang beruvchi aynan nima ekanligini hozircha bilmay turibman. Qandaydir balki o'sha kashnichni tarkibida bordir yoki qo'shimcha bir qora rang, demak bir spetsiy qo'shilishi mumkin. Tovonni esa xina bilan bo'yash kerak. Qachonki isitma pasaysa, tushsa bemorga demak suyuq taomlarni berib boshlash kerak. Odatda yosh jo'jalardan bo'lgan sho'rva, mana bulyon deyiladi rus tilida. Mana shunaqa yosh jo'ja xo'roz yoki jo'jachalardan bo'lgan sho'rva berib boshlanadi. 20 kundan keyin esa u kishi bemor issiq vanna qabul qiladi. Mana shu ma'lumotlar suv chechak haqida kelgan ekan va Alloh hamma narsani bilguvchi deb muallif yakunlagan. Shunday qilib Allohning madadi bilan, inoyati bilan ushbu kitob yakunlandi. Alloh barchaga unga suyanganlarga xayr barokatini ato etsin deb so'nggi gaplarini keltirganlar muallif Imom Suyuti Jaloliddin Abdurahmon As-Suyuti ushbu kitobni mana shu so'zlar bilan yakunlaganlar. Kitobda arab terminlarining glossariyasi keladi va undan keyin
tibbiy terminlarning glossariyasi, ya'ni o'shalarning lug'ati, ma'nolar nima anglatish haqida lug'at qismlari mavjud. Endi suv chechak haqida kitobda kelgan ma'lumotlar bilan birga shifokor sifatida hozirda ushbu kasallik haqida nimalar ma'lum, ma'lumotlar berib o'tsak, demak, qanday holatda bu o'zini belgisini beradi va uni qanday davolash kerak bo'ladi. Va ba'zi izohlarni ham keltiramiz inshaalloh. Umuman vitrianka deb o'sha suv chechakda varitsella deb latinchasiga aytiladi. O'tkir juda yuquvchan bir virus kasallik, odatda havo tomchi yo'li orqali yuqadi. Odatda isitma beradi. Demak, terida papulyoz, vezikulyoz deydi, kichkina fraktchalar shaklida toshma toshadi. Lekin boshqa oldin aytib o'tgan kasalliklarga qaraganda yaxshi kechadi va yaxshi yakunlanadi. Bir chechakdek qo'pol chandiq hosil qilib og'ir kechmaydi. Dobrokachestvenniy deydi, ya'ni yaxshi kechishi yaxshidir. Uning qo'zg'atuvchisi o'sha varitsella zoster deyiladigan bir virus. U odatda insonning 3-tipdagi gerpes virusi oilasiga kiradi. Shu nomi, asl nomi. Shu bilan birga suv chechakni qo'zg'atuvchisi katta yoshdagilarda, demak, zoster virusi bilan paydo bo'ladigan apayasuvchi lishay deydi, yoki temiratkini shunday bir turiki o'rab oluvchi, ayniqsa mana bu ko'krakda qovurg'a sohasida uchraydigan bu temiratkini turi odatda virus yoshlikda bolalarga yuqqanda saqlanib qolishi hisobiga katta yoshdagilarda immunitet tushgan vaqtda bir sabablarga ko'ra yana qo'zg'aladida, aynan o'sha qovurg'alar aro nervi sohasida kuchli og'riq bilan namoyon bo'ladi. Shuning uchun uni nomi shunaqa, o'rab oluvchi qovurg'ani yo'li bilan qovurg'alar aro nervi sohasida o'sha qo'zg'aladi. O'zi u o'sha nervlarning o'zida uxlab emas, bir shunaqa bir murg'ab qolgan holatda, passiv holatda joylashgan bo'ladi. Organizm uni shu tarzda burchakka tiqib qo'ygan bo'ladi, lekin organizm susayganda, immuniteti pasayganda kasallik mana shunday kattalarda namoyon bo'lishi mumkin. Demak, barcha yoshlarda kasallik mana bu ushbu suv chechak bo'lishi mumkin, lekin ko'proq bolalarda uchraydi. Demak, 10-20% bolalarda o'sha aytganimizdek, organizmda nerv to'qimalarida, asab tollarida qoladi va kelajakda rivojlanishi ham mumkin. Rivojlanmasligi ham mumkin. Ko'pchilik bolalarda odatda suv chechak yengil ko'rinishda o'tadi. Demak, ba'zi holatlarda ammo o'limga ham olib kelishi mumkin agar asoratlari bo'lsa. Demak, immuniteti past bo'lgan kishilarda bo'ladi. 18 yoshdan kattalarda ushbu suv chechak og'ir kechadi. Aynan suv chechak ko'rinishda. Boyagi temiratka emas, suv chechak ko'rinishda. Demak, yana nima aytishimiz mumkin? Umuman turli yoshlarda kuzatilishi mumkin. 50% holatlarda 5-9 yoshlarda kuzatiladi. 10% kasal bo'lganlar 14 va undan katta yoshdagilar bo'lar ekan. Demak, o'choq, infeksiyani tarqatuvchi o'choq odatda bemor kishini o'zi bo'ladi. Uning inkubatsion davri bo'ladi. Ya'ni yuqqandan so'ng, kasal o'sha infeksiya organizmga tushgandan so'ng to kasallik belgilari paydo bo'lguncha bo'lgan davr inkubatsion davr deyiladi. Ushbu suv chechak uchun u 10 kundan 21 kungacha davom etadi. Ya'ni shu oraliqda aytaylik kimdadir 10 kundan keyin o'sha infeksiya tushgandan so'ng kasallik belgilari paydo bo'lib boshlaydi. So'ng sekin mana shu davr 21 kun ichida sekin-sekin paydo bo'lgan toshmalarni ustida, demak, korka deydi rus tilida, ustiga po'stloqchasi o'zi sekin tushib boshlaydi.
kasallik ortga chekinadi. Albatta bu yerda inkubatsion periodning ichida hozirgi muddatning ichiga keyingi bosqichlari ham bo'lishi mumkin. Bu haqda ham hozir aytamiz. Demak, havo tomchi orqali yuqar ekan, yuquvchanlik contagiousness deydi, yuquvchanlik suv chechakda 100% salkam. Ya'ni virus juda tez atrofdagilarga yuquvchan. Ammo yuquvchan deganda bir vaqtning o'zida hamma ham kasal bo'laveradi degani emas. Taxminan o'rtacha hisobda statistika bo'yicha shu virusni qabul qilganlar 70% o'shalarning 70%da kasallik namoyon bo'ladi. Ya'ni kasallik rivojlanadi. Demak 70% rivojlansa, bularda 30% kishilarda umuman kasallik rivojlanmasligi ham mumkin ekan. Garchand ular yuqtirsa ham. Lekin ularda ko'pincha organizmda qolishi mumkin aytganimizdek, demak organizmda u yashab qoladi odatda, yo'q bo'lib ketmaydi deyilgan. Organizmda inson organizmi bilan ham birgalikda yashaydi. Immuniteti juda past kishilarda, demak qayta yuquvchanlik bo'lishi mumkin, lekin odatda bir marta kasal bo'lganlar umrining oxirigacha qayta kasal bo'lish ehtimoligi juda kam bo'ladi. Ularda qaysi bir darajada immunitet hosil bo'ladi. Endi aytganimizdek kimdadir katta yoshda biroz immuniteti pasayib, shamollash yoki bir sabablar bo'lsa, ularda o'sha temiratki ko'rinishida demak namoyon bo'lishi mumkin. O'sha qovurg'a, ko'krak qorin sohalarida aylanasiga og'riqlar paydo bo'lishi. Demak, bu virus tashqi havoga chidamsiz, ya'ni tashqi muhitda, quyosh nurida, isitilganda tez nobud bo'ladi. Toza ochiq havoda 10 daqiqadan keyin o'zi o'ladi. Bundan tashqari, inson bu kasallikni yuqtirib olgandan so'ng bir sutkadan so'ng toshma toshishi mumkin va ular toshmalar odatda 4 kungacha saqlanib turadi. Bu endi odatda aksar holatlarda. Suv chechakni virusi demak unga organizmga o'tganda insonning o'zi rezervuar hisoblanadi mana shu virusning. Ya'ni go'yo tashuvchi bo'ladi. Boshqalarga ham tashib yuruvchi, boshqalarga ham yuqtiruvchi bo'lishi mumkin. Demak, patogenezini, kasallik rivojlanishiga e'tibor beradigan bo'lsak, shilliq qavatlarda, nafas yo'llarida, demak, turli xil demak, o'sha joylarda joylashgan bo'lib, virus so'ng qonga so'riladi. Terida namoyon bo'ladi. So'ng esa mana shunaqa turli xil kichkina kapillyar kengayishlar hisobiga dog'cha paydo bo'ladi. Salgina shish hisobiga papula degan bo'rtiq hosil bo'lib, keyin vezikula, demak, o'sha epidermis qismi biroz ko'tariladi, ichida suyuqlik saqlaydi. Shunaqa vezikula pufakcha shaklida namoyon bo'ladi. Virus ko'payganda unga nisbatan allergik reaksiya hisobiga insonda bemorda isitma ko'tariladi. Demak bu umumiy nospetsifik bir infeksiyaning ko'rinishi. Kasallikdan keyin turg'un immunitet hosil bo'ladi. Kasallik cho'zilib ketishi ham mumkin. Ba'zida aytdik, kattalarda buni shunaqa o'rab oluvchi temiratki ko'rinishda. Ba'zi holatlarda asorat beradi. Kamdan-kam holatlarda turli xil pnevmoniya, bronxit, hattoki nevralgik holatlar, meningitlargacha, konyuktivit, uveit, keratit, ko'z kasalliklari, quloq, vaskulit, koagulopatiya, gepatit, nefropatiyalargacha, buyrakgacha ta'sir qilishi mumkin, hattoki o'lim holatlari ham kuzatilishi mumkin. Lekin bular juda kam holatda. Demak, kamligi mana asoratlarni o'zi aytganimizdek, nevrologik asoratlar 1%dan 7.5%gacha kuzatilishi mumkin. Ensefalitlar sal ko'proq kuzatiladi. Mana shu ensefalit hisobiga, demak, 1%dan 20%gacha o'lim kuzatilishi mumkin. Ayniqsa, demak, bolalarda ensefalit og'ir kechadi deyilgan. Mana shunday qilib, onadan neonatal davrda yoki tug'ishdan 5 kun oldin yoki 2 kun keyin kuzatilsa 30% holatlarda demak yangi tug'ilgan bola vafot etishi ham mumkin. Kasallik inkubatsion davridan keyin prodromal deydi, ya'ni biroz 1-2 sutka o'rtadagi davr bo'ladi kasallik namoyon bo'lguncha.
Ba'zida usiz birdaniga o'tib ketadi, ba'zi kattalarda esa bosh og'riq va isitma bilan kuzatiladi bu davr ham. Undan keyin toshma davri bo'ladi bolalarda. Odatda, demak, odatda yengil kechadi. Lekin kattalarda, katta yoshdagilarda og'ir kechadi. Kattalarda demak kuchli qichishlar bilan og'irroq kechadi. Shuning uchun ham hozirda kattalarda bo'lmasligi uchun yosh bolalarda demak ikki xil usul qo'llaniladi. Ya'ni shu narsaga immunitet hosil qilishni. Bittasi eski usul, ya'ni kimdir suv chechak bo'lgan bo'lsa, qolgan atrofdagilar bolalarini ham shunga uchrashtiradi, bir yo'la kasal bo'lib o'tsin deydi. Biz o'tgan darsda ham aytdik, bir xonadonda suv chechak paydo bo'lgan bo'lsa, u yengil kechayotgan bo'lsa, qolganlar ham bir yo'la qo'shnilarining bolalari ham o'sha bilan uchrashib, yengilgina o'tkazib oladi. Shunda ularda turg'un immunitet hosil bo'ladi. Ikkinchi usul esa emlash. Previvka, vaksinatsiya orqali keyingi yillarda bu narsa rivojlandi. Katta-katta farm kompaniyalar mana shunaqa emlash usulini o'ylab topishdi. Yengil kechgan bir kishidagi vezikulasidagi virusni ajratib olib, uni turli xil ishlov berib, demak, susaytirilgan shaklini bolalarga jo'natish orqali ularda demak immunitet shakllanish. Birozgina yengil shaklda o'tadi-yu kasallik, lekin turg'un immunitet hosil bo'ladi. Bir necha yillarga, uzoq yillarga ham hosil bo'ladi deyilgan. Mana shunday ma'lumotlar, spesifik davosi zamonaviy tibbiyotda yo'q unaqangi antivirus preparatlar berish mumkin. Va simptomatik davo bo'ladi. Simptomatik davoda asoratlar qolmasligi uchun turli xil usullar qo'llaniladi. Demak, xona demak aeratsiyasi, gigiyena, yotoq rejimini tartibini saqlash kerak bo'ladi isitma vaqtida va o'sha hosil bo'lgan toshmalarga turli xil kastelyani va yashil eritma va boshqa turli xil oksid sink kabi losyonlar qo'llaniladi. Ya'ni e'tibor berilib turilsa, sekin-sekin joyiga tushadi. Paratsetamol bilan isitmasi demak juda yuqori bo'lgan holatda tushirish mumkin. Demak, aspirin tavsiya qilinmaydi. Mana shunday qilib davolanish usuli ko'rsatilgan. Agar vezikula o'sha pufakcha infitsirlansa, yiringlansa, unga banyatsin kabi parashok sepish tavsiya qilinadi. Mana shu ma'lumotlar endi hozirda aytdik, emlash oborlaydigan joyda demak, buni oldini olish uchun ko'plab davlatlarda Varil Rix yoki Priorix Tetra va boshqa profilaktik vaksinalar ishlab chiqilgan, o'shalar bilan o'tkaziladi. Lekin ko'pchilik olimlar, ba'zi olimlar aytadiki, o'sha suv chechak bilan og'rigan bolalarni qolganlarini ham demak yuqtirish tavsiya etmaymiz deydi, chunki og'ir kechishi ham mumkin deydi. Lekin ba'zi olimlar aytadiki, aksincha shu yengil kechaydigan turini tabiiy ravishda bolalar o'tkazib olsa, kelajakda og'ir holatlar kelmaydi, kelib chiqmaydi dedi. Demak, mana shunaqa ma'lumotlar bo'ldi. Bu borada bilib oldikki, tabiiy bo'lgan ba'zi viruslar, yosh bolalarda o'tadigan viruslarni inson organizmi aslida tabiiy yuqtirishi, uning immunitetining mustahkamlanishi uchun bir tayyorgarlik. Katta yoshda og'ir kechmasligini va boshqa kasalliklarga nisbatan ham immunitet shakllanishiga sabab bo'lar ekan. Shuningdek, mana o'tgan darslarda aytdikki, ba'zi allergik kasalliklarning kamayishi statistikada ma'lum, agar bolalar kichkinaligida mana shu ushbu yosh bolalarda kuzatiladigan yuqumli kasalliklardan kasallanib o'tsa. Demak, ularni oldini olish uchun qilinayotgan vaksinatsiya ularni kelajakda turli xil allergik, hattoki ma'lumotlar borki, ularda oldingi yillarga qaraganda yosh bolalarda emlanishlardan oldingi yillarga qaraganda so'nggi yillarda turli xil yosh bolalarning oq qon kasalligidan tortib boshqa o'sma kasalliklari, allergik astmalardan tortib turli xil allergik boshqa kasalliklar kuzatilishi kuchaygani, ya'ni ularning miqdori foizi oshib borayotgani, kasalliklar bora-bora kamayish o'rniga ko'payib borganligini statistika ko'rsatib turibdi. Bog'liqliklarni shu vaksina bilan bog'liq degan kishilar ba'zi holatlarda ma'lumotlarda kelgan, shuni tasdiqlaganliklari, lekin unaqa ma'lumotlar ko'pincha saqlanib qolmaydi, chunki bu yerda boshqa vaksinani sotuvchi kompaniyalar tomonidan boshqa manfaatlar ham
bo'lış ihtimali yo'q emas. Bu endi boshqa masala. Alloh taolo har bir kishiga, har bir ota-onaga farzandini sog'lom qilib, ham ma'naviy, ham jismoniy, ruhiy jihatdan sog'lom farzandlarni, kuchli mu'minlarni dunyoga keltirib, ummat demek saodatda yashashligini nasib ro'z aylasin. Ushbu darsimizni mana shunday qilib yakunladik. Xulosa hammaga o'ziga qaror qilish, ota-onalarning o'ziga o'zlari javobgarlikni olishadi. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan deymiz. Mana darsni o'tkazdik. Oldingi darslarda ham xatolar bo'lishi mumkin. Manzur tutgaysizlar. Imkon qadar xatolarimizni aniqlab qolsak, bizga xabar bersalaringiz, keyingi qo'shimcha ma'lumotlarda, postlarda, audiolarda ularni to'g'rilashga harakat qilamiz. Beayb Parvardigor. Yutuqlar, muvaffaqiyatlar bo'lgan bo'lsa, kimgadir foydasi tekkan bo'lsa, Allohga hamd sanolar aytamiz. Duoda bo'lgaysizlar. Alloh sizlarni ham o'z panohida asrasin. Hozirgi fitna fasodlardan omonda qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.